Vijdon filmi to'g'risida informatsiya berib o'tamiz. Psixologik thriller va romantik yo'nalishidagi film bo'lib, davomiyligi 175 daqiqa. Film uchun 8 ta qo'shiq yaratilgan. Qo'shiqlarni Udit Narayan, Kumar Sanu, Alka Yagnik, Kavita Krishnamurti, Sadxon Sargam, Shankar Mahadevan va Abhijit kuylagan. Raqslarni Chinni Prakash, Raju Khan va Bahupi sahnalashtirgan. Kurash sahnalarini Akbar Bakshi sahnalashtirgan. Film Hindiston va Maurikida suratga olingan. Kartina g'oyasi 1991 yilda chiqqan amerikaliklarning Dushman bilan uxlash filmidan qisman olingan. Qizig'i Julia Roberts ham, Juhi Chavla ham 1967 yilda tug'ilishgan. 1996 yil 5-iyulda ishlab chiqarilgan mazkur film yarim hit deb topilgan. Arbosxon Vikram rolini o'ynagan va u paytda 29 yoshda bo'lgan. Bu uning debyut filmi edi. Salmon Xonning ukasi eng yaxshi yovuz qahramon yo'nalishidagi shaxsiy sovrinni ham qo'lga kiritgan. Juhi Chavla Priya Bhatia rolini ijro etgan va Abbos Maston duetining boshqa hech bir filmida suratga tushmagan. Rishi Kapoor Raj Malhotra rolini o'ynagan va film vaqtida 43 yoshda bo'lgan. Marhum aktyor bir yil oldin ham shunga o'xshash mavzudagi Xila nomli filmda ham shunga yaqin obrazni yaratgan edi. Aktrisa Sushma Sit bilan Ilon qiz, Chandani, Devona va hokazo filmlarda ham ona bola bo'lib rol o'ynagan. Johnny Lever, Tiku Talsaniya, Razak Xon, Rajni Bala va boshqalar yordamchi rollarda qatnashgan. Ushbu filmning faqatgina bir ovozli tarjimasi bor xolos.